Ey Adamzat oğlu, meni unutvarudin ha? Ko'rga kirishini esingdan chiqazvaruding. Bilmaganmidin bu yakka yolg'iz yotadigan uy ekanligini? Esingdan chiqazganmidin bu g'arib uyligini? Esingdan chiqazuvmidin bu vahshatli uyligini? Esingdan chiqazganmidin bu qurt qimirsqaga to'la uyligini? Esingdan chiqazganmidin bu tor uyligini? Magaram Alloh keng qilsa keng bo'lishligini. So'ng aytdilar payg'ambarimiz: qabr bir kimga jannat bog'laridan bir bog'chadir, bir kimga do'zaxning o'tli chuqurlaridan bir o'tlik azoblik chuqurdir dedi.